1994 yıl bana benzepila bo'lgan, Drujba benzepila ishlatgani bormi? Assalomu alaykum do'stlar. Biz mana Sankt-Peterburgdamiz, hozir elektroinstrumentlar do'koniga kiramiz. Bularga kirish juda ham zo'r bo'lmasa ham, reklama zo'r bo'lmasa ham, mana ichiga kirganimdan keyin ichida hamma narsani topsangiz bo'ladi. Hamma narsa akkurat joylashtirilgan. Mana bu shtil. Mana bu Sankt-Peterburgda shtil, Husqvarna, Bosch, Makita'ni dilleri i o'zlarining brendlari ham bor mana. DDE. Mana. DDE как Husqvarna shtildan qolishmaydigan qilib tayyorlangan, no arzonroq variant. Средний уровень, средний качество, как o'zimizda ham Apple bor. Undan tashqari yana qanaqa brendlar bor O'zbekistonda? Apple, Takoyan'ın Xitoy brendleri. Bitti Apple. Bu endi mana shtilli stendi. Yonida mana bularning o'zini brendi. Sankt-Peterburg butun dunyoga sotadi bular. Xolisili Sankt-Peterburgdan, xolisili Xitoydan. Mana bu yerda asnaskalari. Bu yerda mana kerakli aksessuarlar shu yerda ekan. Makita'nın her xil instrumentları bana Makita GoPro ekan burada da Spruscope Makita uchun mana akkumulyatorni qaranglar. Bu boş. Boşta 2-3 stand, 3-4 stand. Mana. Zo'r. Yaxshi. Bu bo'ldi mana. Makita'nın aralari. Kultivatorlar. Oho. Dedi yine bana. Taporlar yani burada. Koy. Şineler, tepler. Uzlarının brendleri için bana. Karaylı kanak. Hemen arsası bor. Nol'dan. Nol'dan 103'e Fiskars. Fiskars bir tane arkana koruyduk. 1190 manşı Fiskars. 1750 manşı. Mana o'zi Moskva nisbatan ozgina narxlar pastroq. Qaychiligiga e'tibor beringlar mana. 361. 341. Mana. Hozir yana bor. Ular o'zlarining brendi bu. Ha, Quattro Elementi mana. Risanta zavodmi deyman, Risantaga o'xshagan bir xil video ham. Yomon emas, 94 yildanmi 90 yildan beri boshlagan bo'lib, lekin shuncha darajaga erishgan. Shuncha yil ichida. Mana pushkalar. Rossiyada ishlab chiqarilgan shu yerda. Mana manba ham o'zlarining brendi, Pulsar. Bizda bilasizlar Pulsar nima degani. Mana. Pulsar degan instrument. Anga cho'tamang shu yoqmadi, lekin narxlarini bitta ko'ringlar. Misol uchun men bu 3690 50 dollardan 40 dollarga yaqin narxlari. Sal qimmatroq. Средний качество deb bilmamcha. Mana qoplar. Pilisos qoplari. Это пойдёт для Husqvarna. Это мишки. Sevimli stanoklar, şurpa yurtlar, 3590, 2490, en arzani 2490. Tak bu da kettik. Generatorlar. Oho, uribinlana, hariyle. Cobalt. Bu olayın bozlarını brand. Cobalt ete ruchnoy brand. Veya ruchnoy instrument da? Da, ruchnoy. Hani zor. Hemen asası var. Benim bir o Cobalt ketti bana. Ruchnoy instrumentler, kak bu nasıl? Kak bizi de hatta generatorlarını kursatı. Bizi de kanaka çöntürsem böyle. Ama bu arada ruchnoy instrument satın. İsim de yok. Eski kime yaptı. Lit bor, yanam numara bor. Arzon çılan. Xitoy brendlar. Bunlar iki normal mi? Kadir kanca nasıl bu? Kuluçla. Ona. Bu da kabul. Hani serviske kabul. Maşittan alınadı, şöyden beriladı. Registrasyon kılınadı, beriladı. Gazonu kasiydi kele.
Ruchnoy instrument. Batareykalar bosh uchun tushadigan har xil batareykalar bor ekan. Burlar, mana eh. Har bitta adelga, misol uchun ruchnoy adelga mana o'zlarini adelna-adelna odamlari turibdi. Ko'p narsa o'rgansa bo'ladi. Mana o'zlarini brendi DDE. Husqvarna. Mush degan bor ekan. Husqvarna yo'q, bitta cheti ko'rmadim. O'zlarini chunki brendi bor ekan. Dedi. Hammasini mana elektrichkalar ham o'zining brendi, benzinovilar ham o'zining brendi. Mana Kentavr. Dedi. Ansiligi. Yoqpatdimi yo'qmi? Bir startdan qo'yib olib kelgan. Zo'r bu. Narx qanaqa ekan? 39000. 890. Samoxodni. Qoyil. Hamma narsa bor. Do'konda. Yo'q narsa yo'q. Yoqqamasa bitta ma'mundan bosib qo'yasizlar. Motopompalar. Bu yoq tomon do'kon, bu yog'i mana servis ekan, nar yog'i katta joyi sklad ekan orqa tomoni. Tak, servisga kiramiz. Eng keraklisi mana shu servis mana. Bularda Sankt-Peterburgda qanaqa? Ko'rdinglar nar yog'da olib qoladi. Bu tuji diagnostika. Mana. Adelna-adelna qo'yilgan, masalan, uchun Bosch, Makita mana. Mana ko'rishingiz mumkin. Elektr instrumentlar hammasi har xil. Svarochni ham qilishar ekan. Bularda muka высокого давления. Вот. Алмазный бор здесь. Очень круто. Вот ишини ўз ишини усталари бўлди, ишлар экан. 7 та одам бензинга, мисол 7 тадан ярими бензинга, ярими электрага қарар экан. Мана кўришингиз мумкин, қанақа турибди. Ряда. Мана бу сервис. Бу ерда мана полный бензиновый инструментлар мана. Husqvarna K770, mana bitta Stihl. Hammasi. Bular Stihlni ham, Bosch'ni ham, Makita'ni ham, Husqvarna'ni ham ofitsial dileri Sankt-Peterburgda 7 ta bularni joylik bor. Xuddi shunaqa. Aleksandrka, ещё есть такой вот остальные магазины тоже такой сервис или как? Нет. Только приёмка и такой мелкий ремонт. Основной мастерская только. Здесь, да? Они отправят здесь. Да. А, ular 7 ta do'konni bittasi, xullas eng kattasi mana shu degan servisini, qolganlari kichkina-kichkina просто detallar ishlar ekan. O'zingizlar ham eshitdinglar. Mana bularni qaranglar, bularga qanaqa vazdi xudof kelan. Husqvarna mana. Motokasa benzinovi bo'l, gazonokosilkalar, mana bitta snegoborchigim bor. Lekin dahshat. 7 ta magazindan shotga kelar ekan, krupni ishlar. Mana. Mana joy. Mana ish. Bulardan o'rgansa bo'ladigan ancha ish bor. Mana bu yerda katta-katta texnikalar. Hey. Biz hali ancha bor bunaqa joyga. Bilmadim, Toshkentda bormi yo'qmi? Это здесь что? Nima ekan bu yerda? Bu koronkalar, lapaykalarlar. Mana mana bu uch almazning da? Da, pobedi. Da, pobedilar u. Mana almazning pobedili shu yerda alishtirilar ekan. Bizda bunaqa joy yo'q-a hali. Yo'q, bor bizda. Bormi? Bizda qilishadi. Bunaqa stand yo'q. Yo'q, o'rda obishlashadigan Lekin menga qiziqarli bo'lgani mana qaranglar qanaqa. Hamma narsa joy-joydan remont qilishyapti, ochishyapti, yopishyapti. Konkretni bu yerda iş bu attı. Как бы я один раз брался за это дело. Хорошо, бу сервис. Энди өзіңіз көріңіздер, баға беріңіздер. Көпшілік іш түскен болса, мынаны ішке білесіз қанақ болады бізде. Бізде де мына шундай контейнерге тықылады һәм нәрсе, ішіп өзі ремонт болады. А бұл да мына шунча жой. И бұл инструменттердің һәмсі білесіз бе, нарықлары қанақ? Кіші, арзан инструмент емес бұл. Здравствуйте. Машиналар mana конкретно. Mana bu kichkina склад. O'tishi bo'yicha. Kichkina склад. Это склад, да? Склад, да? Это большой склад. Это
здесь не инструмент. Ну, с другой стороны. Bulana magazin nomini ko'rdinglar, Severniy Strelov. Hali aytgan joyim servis bo'ladigan bo'lsa, bu skladni qaranglar, qanaqaligini. Kichkina skladdan bor edi o'tdi, faqat Makita bo'sh, til husqvarni o'shatdi ekan. Bu yerda butun dunyoga shu to'zdan bular eksport qilar ekan. O'sha o'zlarining brendlari, Praktika, Cobalt, yana DDI, yana 2-3 brend bor ekan, o'zlarining собственный brendlari. Mana hozir ichiga kiramiz. Mana bu taraftan tovar keladi, fotolarda, konteynerda, mana bu tarafda zapchaslar ekan. Uzi mana bitta do'konni mana katta skladi. Bizani tamojniy skladga o'xshaydi-ku. Mana. Da, большой склад. Вот. Здесь оптом продаёте, да? Mana bu оптом sotadi, o'zining brendini. Xullas yana biz bilib qoldik. Bular Optimga даже 220 voltga ham avval bergan ekan, bu 220 volt bankrot bo'pti, nimadir ham bo'lgan. Buni sotib o'tgan ekan, kam lekin. Keyin o'sha instrumenti ham bular tovar berishar ekan. Masalan, mana Quadro Elementi, DDG, Praktika, Cobalt o'zini brendlarini o'sha mashhur internet magazinlarga, ya'ni o'sha Quadro instrumenti yana qanaqadir katta-katta bilan o'zini internet do'konlari bor ekan, o'sha yerda bular sotishar ekan. Mana. Mana praktikasini ko'ringlar, kachtasini mana. Hammasi o'zlarining brendlari logotip bilan birga mana. Hamma narsa Praktika Rus.ru. Mana shunaqa. Razborka Xitoy, zavod Xitoy. Mana. Ahşat. Bular melachok kerak ekan hammasi. Instrumentlari bilmadim tepada, bularni qaranglar balandligi. Bular sklad большой. Sklad katta.